Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan xursandman. Oldimga klaviaturani o'rganganimga hayron bo'lgan bo'lsangiz kerak. Yo'q, bugun kompyuterxonaga bormaymiz, kompyuter ham o'ynamaymiz. Buni sizlarga ko'rsatishimdan maqsad aynan narxi uchun bu atiga Koreyada 5000 won turadi. Mana mana bitgan yozib qo'ygan klaviaturani zavodskoy deydimi, korobkasiga. Bu yangi, mana ochilmagan. Va aynan bugun boradigan joyimizda bu va bunga o'xshagan arzon va yangi tovarlarni ko'rishimiz mumkin. Narxini taqqoslash uchun aytishim mumkin, Koreyada bir kunlik ish haqqi kamida 100 ming won, bu degani bir kun ishlab 20 ta shunaqa yangi klaviatura olsangiz bo'ladi. Dollarga taqqoslaganda 120 ming won, taxminan 120 ming won 100 dollar bo'ladi. Xo'p, bugun boradigan joyimiz Koreyadagi eng mashhur do'konlardan biri Daiso, Daiso nomli market. Çünkü bugün borib tovarlarni ko'ramiz. Universitetimizga yaqin o'zi 2 ta Daiso marketi bor. Bittasi yaqinroq, 1 etajli, ikkinchisi 3-4 etajli Daiso. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana kelib oldim. Bu yerda hozir yerigimni qo'ydim. Endi hozir u tarafga boramiz. Yo'l-yo'lakay borguncha sizlarga aynan Daiso marketini nimaga aynan Daiso nomi bilan atashganini aytib ketaman. Koreys tilida ta so'zi ekranda ham chiqadi. Ta so'zi hamma degani. Isso degani isso yo ismnidadan qisqartirilgan. Ta isso birga hamma narsa bor degani. Ta hamma narsa, isso degani bor degani. O'shaning uchun Daiso qisqartirilgan. Mana yaqinlashib qoldik. Hozir bog'lasa kirib shu market ichidan bozorga chiqib chiqamiz. Hozir birinchi o'rinda o'sha sizlarga ko'rsatgan klaviaturamni sotiladigan joyni ko'rsataman. Bir burchakdan boshlab va bir narsani aytishim kerak. Aynan mana shu Daiso'da eng qimmat tovarlar atigi 5000 won. Mana sizni ko'rgan klaviatura. Mana shu atigi 5000 won turadi va Daiso'da sotiladigan eng qimmat tovar ham narxi atigi 5000 won. Bu yerda mana ko'rsatgandek, butun bitta burchak faqat texnika uchun hamma narsa to'siladi. Fleshka ham, shtativ, telefon ekranlariga shishalar. Buni mana 2000 won. Eng qimmati mana 3000 won, 2000 won qimmati. Bunda mana mana shunda bor aksessuarlar. Endi hozir sekin sizlarga qolgan tovarlarni ko'rsatib, ikkinchi etajga chiqamiz. Narsa olamiz. Bular osvetitel, havo osvetitellari. Mana bitta olamiz. Mana shu 5000 won atigi klaviaturaning narxi bilan bir xil. Qo'yamiz. Va bunga zapaslari bor. Zapas mana o'zimning uyimda bor. Mana mana bundan bu shartni hozir bizga. Bu yerda to'g'risi ko'rsataman desam, juda ham tovar ko'p. Hammasini bitta-bitta ko'rsatishga vaqt yetmaydi, tushunasizlar. O'shaning uchun qiziq-qiziq joylarga mana olib keldim. Bu yerda qancha tovar mana. 1000 xil daftar, 1000 xil qog'oz, kanselyariga oid bo'lgan 90% narsalarni topsangiz bo'ladi. Bu yerda asosan daftarlar ekan. Mana bu yerda mana 1000 xil ruchka, flomaster.
çi deyadi, hammasi qasta bor. Bu yoqda mana o'yinchoqlar bor. Bolaga. Bu yoqda mana podarochni paketlar. Xo'p, mana endi bitta joy ko'rsataman. Bu qizlarga yoqishi aniq. Bu joy shirinliklar makoni. Mana butun burchi mana hammasi shirinliklar bilan to'la. Buni qiziq tarafi, mana ko'rsatsam. Mana halol sertifikati ham bor. Musulmonlar bu yoqda ovqatdan shirinliklardan qiynalmaslik uchun mana shokoladnisi, kokoslisi hozir bitta olamiz. Bu yoqda mana mana ikkita vafli pechenye va mana ikkalovini bitta-bittadan olamiz. To'rtalovi ham 1000 so'mdan. Har bir derazaning tepasida mana o'zini belgilab qo'yganim bor. O'shanga qarab tofosi bo'ladi. Koreys tilida ham ingliz tilida. Endi 3-chi etajga chiqamiz. Annyong. Bu yerda uy ro'zg'or buyumlari gullar uchun. Hop, bu yerda mana o'zimizda xaziyasiy magazin deydi. Mana hamma narsa bor. Hop, bu yerdan hozir yana bitta narsa olamiz. Bu yoqda mana sport buyumlari ham bor. И mana bu narsa olaman. Bu yoqda моющий средство va uy tozalash buyumlari ham bor. Bu yoqda mana qizlarga qiziq bo'lishi mumkin shampun, sovun, krem, gel hammasi bor. И men hayron bo'lgan narsa mana o'zimizda sotiladi. Kerasiz. Bu yoqda mana 5000. 5000 degani bu yoqda 5 dollar hammasi. Buni bitta qiziq ma'lumot aytmoqchiman. Mana ko'rib turganingizdek, ba'zi tovarlarga narx yopishtirilgan. Ba'zi tovarlarda mana sochiqqa o'xshagan. Bular narx bilan etiketkasi narx bilan va taxminan 70-80% mahsulot xuddi shunaqa narxi bilan turadi. Mana narx tovarni etiketkasini o'ziga yozilgan bo'ladi. Shunaqa ishlab chiqariladi. Bu yoqda mana oshxona va vanna uchun ishlatiladigan buyumlar. Xo'p. Antiseptik vositalar, salfetkalar, sochiq, hamma narsa bor. Bu yoqda ham ko'rishingiz mumkin. Lampochkadan tortib truniklargacha ham topsanglar bo'ladi. 3-chi etajda ham kerak narsalarimizni oldik. Ancha bo'lib qoldi olgan narsalarimiz. Endi 4-chi etajga ko'tarilamiz. Xo'p, 4-chi qavat asosan o'zimiz tilda aytganda idish tovoq sotiladigan joy. Ko'za sho'rva qilishga mana ko'zachani ham bor. Bu yoqda mana idish, tovoq, qoshiq, yuka hamma narsa bor. Sizlarga Daiso magazinini 4-chi qavatida turamiz hozir. 4-ta qavatini ham ko'rsatdim. Mana endi qaytsak ham bo'ladi. Sizlarga annyeonghaseyo. Kuzatib tursa bo'ladi. Ne? Paket kerakmi deb so'rashdi.
bir paket narsa. Hozir ko'chaga chiqqandan keyin hisob ko'ramiz. Xo'p, mana magazindan ham chiqdik. Ko'rdinglar. Bilmaganlar bilib oldi. Qanaqa magazinligini. 500 won'dan 5000 won'gacha 1000 xil tovar topishingiz mumkin. Mana o'zim ham oldim. Hozir endi borib hammasini bitta-bitta ko'rib chiqib, obshiy narx qancha bo'lganini ko'ramiz. Mana. Xo'p, 24100 bo'pti. Mana 24100 bo'lgan. Videoyim sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman, chunki men ham Koreyaga kelguncha bunaqa market borligi haqida bilmagandim. Koreyaga kelgandan keyin, bilgandan keyin deyarli har hafta kamida 2 marta boramiz. Oddiy qaychi, kley, hech bo'lmasa shirinlik yoki salfetka yoki uy ro'zg'or uchun kerakli bo'ladigan buyumlarni olish uchun va juda hamyonbop. Mana o'zingizlar ko'rganingizdek, deyarli sanasam mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 15 ta 16 ta narsa atigi 24 ming bo'lgan. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun katta rahmat. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Bundan da qiziqroq va foydaliroq videolarni kutib qolishingizdan so'rayman. Hammaga xayr. Eng qimmati 5000 so'mlik bo'lgan tovarlardan olib kelib ishlatsanglar bo'ladi.